Adajon, Labe. Ko'chada sizni o'rtoqlaringiz chaqirishyapti. E, kim bo'ldi ekan shu paytda? Hozir, hozir. Oyi, nimaga dodamni ko'chaga chiqarib, eshikni qulflab qo'ydingiz? Dodam hech kim chaqirmayatuvdi-ku. Bitta yaxshi ovqat qilganman, ikkalamiz borib maza qilib yeymiz. Nima, dodam ovqat yemaylarmi? Yo'q, dodang hech narsa yemaydi. Bo'ldi, ko'p gapirma, yur. Abdurahmon, Labbay, doda. Kel o'g'lim, issiq nondan qaymoq olib keldim. Maza qilib yeb olaylik. Ha. Voy, oyingni ham chaqir. Oyingni ham chaqir. Ha, hozir. Kel og'a. Sen oyingni chaqirmadingmi? Ular qaymoq yemas ekanlar. Abdurahmon! Och eshikni! Abdurahmon, Ha, doda. bu qulog'im og'irroq, o'zing bilasan. Do'qir do'qir ovozi eshitdim. Nima gap, tinchlikmi? Ahamiyat bermang, hech nima. Mayli, qani ol, qaymoqdan ol. Hali adang kelsin, men senga ko'rsataman, yaramas. Och! Assalomu alaykum, ada. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. E, nima shovqin? Ha, tinchlikmi, nima qo'shsan? Ko'rmaysizmi mana qilgan ishini? Bu yoqqa kel. Nima qilganing bu, ha? Nega meni qulflab qo'yding? Ha, tinchlikmi? Oyi, siz ham shu ishni kecha dodamga qildingiz-u? Nima qildi o'g'lim? Ada, siz bilmaysiz. Dodamga ovqat bermaslik uchun dodamni ko'chaga chiqarib, eshikni qulflab qo'ydilar. Nima? Adasi, ishonmang yosh bolani gapiga. Sen hali mani otamni ko'chaga haydaydigan bo'ldingmi? Yo'q, haydamadim. O'chir ovozingni, ikki yuzlamachi. Agar menga Xudo sog'lig'ini bersa, sendagi xotinni 10tasini topaman. Lekin adamni tirnog'ini ham topa olmayman. Kechiring, adasi, kechiring. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. To'xta bolam. Uyam o'g'il katta qilyapti. Kelin ko'radi. Kelin, bu dunyo qaytar dunyo. Ha, qaytar dunyo.